davlat ramzlariga hurmatsizlik qilish mumkin emas. O'zbekiston Respublikasi yoki Qoraqalpog'iston Respublikasining davlat bayrog'i, davlat gerbi yoki davlat madhiyasiga hurmatsizlik qilish bazaviy hisoblash miqdorining 25 baravarigacha miqdorda jarima yoki 360 soatgacha majburiy jamoat ishlari yoxud 3 yilgacha axloq tuzatish ishlari bilan jazolanadi. Davlat ramzlarini asrash har birimizning burchimiz ekanligini yodda tuting.